Xudo tepada arsh ustida o'tiradi deb tursa nima qilamiz? Xudoning qo'li bor deyapti. Bu kalta fahmlar, olimlar bir-biri bilan tortishadigan masalani omi xalqi gapirib yubordi. Bugun xalq yangib qoldi. Xudoga makon berib bo'ladimi? Xudo mahluqqa muhtoj emas, Xudo osmonda deydi. Osmon mahluq bo'lsa, Alloh osmonga muhtoj emas, mahluqlar Allohga muhtoj. Bu gapiriladigan masala emas edi. Bular gapirdi mana. Ayog'ingizni oddiy paypaqa mas tortur deyapti. Ko'ryapsizmi, namozni jamlab o'qi deyapti. Bu yaqindagina misol 30-35 yil orqamda eslaydi, ixtilof yo'q edi-yu. Bosh kiyim haqida, chot tikirish haqida, qo'lni kindikni ostiga qo'yish, ko'krakka qo'yish, bu masalalar haqida umuman ixtilof yo'q. Hamma bir xil o'qib yurardi-yu. Yaqinda paydo bo'ldi, chot tikir, kerma, sunnat o'qi, o'qima. Ko'ryapsizmi, biz oramizni buzmoqchi bular. İşonch bor ekanmi? 100% garantiya. Olsinlar, foydalansinlar, gap yo'q, 100% garantiya ekan. Savdoga mashinalarni zakaz qildik, o'z vaqtida yetib keldi. Shaniylar, tukan bu yo'q edi oldin. Hozir mana 2 oyda shunchalik chiqaradi, rost gapingiz. Bitta zakaz qabul qilding. Mana yetib keldi. 3 kunda yetib keldi, pochta bilan. Dorilar bor ekan. Uncha oldin boshladim, hoziroq dog'lar yo'q. Yaxshi cho'tki. Mana Moskvadagi ofisimiz bu, Moskvada, Sankt-Peterburgda ofislarimiz bor. Tarixda biru paypaqa mas tortmagan. Nimaga endi bugun tortyapti? Tarixda biru 5 mahal namoz sunnat o'qimay chiqib ketmagan, bugun nagli farz o'qib chiqib ketyapti. Chiqib ketyapti, atoyim 1 tinga olmaydi birovni. Kibrlik osmonda. U kishim Firdaus jannatga ketyaptilar, qolgan hamma u kishim nazarda do'zax, zalolatda. Ko'ryapsizmi, qayerga qarab ketyapti hozirgi yoshlar? Gapirsiz mana. Xo'p, hadisda olasanmi? Olasan. Ha, xo'p, hadisda bor-ku. Payg'ambarimiz alayhissalom valadolindan keyin aminni maxfiy aytinglar degan hadis bor-ku, nimaga buni olmaydi? Qo'lni kindikni ostiga qo'yib o'qigan namozlar haqida hadis bor, nimaga buni olmaydi? Bizni kopiya, 100%ga 100% teskarisimiz qilyapti. Safarda sunnat o'qiymiz, o'qimanglar deydi. Bosh kiyim bilan namoz o'qiymiz, bosh kiyim bidat deydi. Aminni jahriy aytmaymiz deymiz, maxfiy aytamiz deymiz. Aytamiz, maxfiy aytamiz. U jahriy ayting deydi. Chot tikirmaymiz deymiz, chot tikiradi deydi. Qo'lni kindik ostiga qo'yamiz, yo'q, qo'lni kindik tepasiga qo'yasan deydi. Ko'ryapsizmi, Qur'on shifo, zi shifo bas deydi. Qur'onni savobi boradi o'likka, siz bormaydi deydi. Inshaalloh ularga bormaydi. O'lsa Qur'on savobi bormaydi o'shalarga. Nimaga aqidasi shunaqada? Bormasin. Chunki Qur'on haqida shuna aqida qilganmi? Bormasin savobi. Chunki biz Robbimiz Allohdan umid qilamiz. Tiriklarda duosi o'liklarga boradi. Robbana g'ufir lana va li ikhvonina allazina sabaquna bil iymon. Mana Alloh Qur'onda aytadi. Shunday bandalarim bor, duo qiladilar, ey Alloh, avvalo bizni kechiring va bizlardan avvalgi iymonlik o'tganlarni kechiring deb duo qiladi deb. Bu degani Qur'onda shu duo bor deyaptimi Alloh? Bu degani tiriklarning duosidan o'liklarga boradi degani. Qur'on o'qisang savobidan boradi, ihson qilsang savobidan boradi degani. Bularda hammasi teskari. Qur'on shifosiz shifo emas deydi. Qur'on kitobini sotib bo'lmaydi deydi. Nimaga esa vala tashlaru bi ayati samanan qolinglar degan oyat turibdi deydi. U nima siz tarjimasi? Mani oyatlarimni osmonga sotmanglar deydi. Ey, to'g'miya, bu umuman bunga tegishli narsa emas bu. Bu bizlardan avvalgi, bizdan avvalgi ba'zi bir payg'ambarlarning ummatlari kitobning hukmini pulga o'zgartirishgan bular. Kitobda kelgan hukmlarni. Xuddi shuni singari, ey Muhammadning ummati, sizlar ham Qur'onning hukmlarini pulga o'zgartirmanglar degan oyati bular Qur'on kitobini sotib bo'lmaydi deydi deydi. Ko'ryapsizmi, qaqarab dalalik qilyapti. Shuning uchun bu Qur'on ham mana Qur'ondan gapiryapti, hadisdan gapiryapti. Ha, hadisga olsangiz payg'ambarimiz alayhissalom aytganlar, tuya go'shti yeganlar torat qilsin deganlar. Bunga nima deysiz? Tuya go'shti yesa torat ketmaydi, umuman ketmaydi. Hadis turibdi, tuya go'shti yegan torat qilsin deb. O'sha hadis o'sha joyda aytilgan, o'sha joyda kuch tugagan. Bir ziyofatda o'tirishganda bir badboy hit kelgan, unda din yangi shakllanayotgan payt edi. Bir odam yel chiqarib yuborgan, torat ketgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu o'ta darajada madaniyatlilarini belgisi shu. Yel chiqargan odam borib torat qilsin demadilar. Bu farosat bu. Befarosat odam aytaveradi shu gapni. U xijolat bo'lar shuncha odamni ichida. Aytdilarki, o'sha joyda tuya go'shi, hamma tuya go'shi yegan edi. Tuya go'shi yeganlar torat qilsin deganda hamma turib torat qilib kelgan. O'shaning ichida yel chiqargan odam ham chiqib torat qilib kelgan.
Ana endiki o'sha joyda hadis aytilgan, o'sha joyda hukm tugagan. Ana o'shaning uchun biz kim hadisdan oyatdan gapirsa gapirib ketavermasa nima? Siz bilan meni Imom Azam mazhabimizmi, fizika, ximiyani ustiga qurilibdimi? Har bitta detalga oyat hadisdan dalil bor. Qo'lni ko'tarib quloqingga teg'iz deyaptimi? Dalil bor. Qo'lingni chap qo'lingni ustiga o'ng qo'lingni qo'yib kindikda ostiga qo'y deyaptimi? Dalil bor. Vala dolinda aminda o'zing eshitadigan darajadagi aytgan, balat qila aytmaganda dalil bor. Iqtido qilganingdan keyin imomni orqasida maxfiy namozlarda peshinda asrda qiroat qiladi o'sha biz aytganlik oqimlar. Rasululloh alayhissalom aytdilarki, imomni qiroati iqtido qilganlarga ham qiroatdir dedilar. Shu hadisni biz Imom Azam oladilar va imomga iqtido qilgan odam Fatiha surasini o'qimaydi. Bular o'qiydi. Nimaga esa Rasululloh alayhissalom aytdilar u deydi. Fatiha surasini o'qimagan odamga namoz yo'q degan. U hadisni nima? Imom Azam ko'rmabdilar. Burhonni Marg'iloniylar ko'rmabdi, Kosoniylar ko'rmabdimi? Zamaxshariy shuncha olimlar shu 13 asrdan beri shu hadislarni ko'rmabdi, bular bugun Poltaydan topibdi bugun ular. Bugun o'sha Sodiq Samarqandni ko'rib qoldimi shu fatvoni? Burhoniddin Marg'iloniylar bilasizlar Al-Hidoya asarini yozganlar. Dunyo tikka turib tan oladi mana shu kitob. Mana mana shuni Burhoniddin Marg'iloniy ko'rmagan. Bu ayanchliroq. Deb o'ylab qarasiz. Imom Azam ko'rmagan bilan. Ko'ryapsizmi? Bularni qaysi darajada qaqarab ketyapti? Buni shetda o'tirganlar ichida bo'lsa, internetda keng eshitib, ana ko'rdingmi deydigan qo'rqmaydi. Hijobga biz qarshi emasmiz. Bilib ol shuni. Shuning uchun bolalarni tarbiyasi o'sha nazorat. Tarbiya deganimiz nazorat deganida. Hijob hozirgi yosh avlodda gap yo'q unisi. Imkon darajada eng tarbiyasi zo'r yo'lga qo'yib qo'yishlardan bittasi internetli telefon bermang degan savolni ustida hozir kalla qatiramiz. Alloh Qur'onda ayollarda ziynatlarni to'sishlikka buyurgan. Bizning mazhabda ayolni butun badani ziynat degan. Yuzi, kafti va qadami. Ayolni ko'tarib bo'lmaydi-ku. Tahoratda mana u tofiq bor u. Tofiqdan pasi qadam hisoblanadi. Shu va mana u nima deydim uni? Kis ruschasigacha bu. Tirsak. Tirsak aytu. Ona tilini boshqatdan o'qiymiz endi. Mana hulla mana shu qo'limga qarab ko'ringlar, gapirsiz. Tahoratda birinchi sunnat yuviladigan joy mana shu. Bo'g'imgacha, birinchi bo'g'imgacha. Shu avrat emas shular. Xo'p, qolgan avrat. Mana onalarimiz avratlarni to'sishgan. Xuddi shu tepada aytdik-ku. Haligi bir ongi past bilimi yo'qlar maktabda ko'chirdikdan deyim, ko'chirgan, imtihonda ham ko'chirgan. Endi mana hayotdan ko'chiryapti bechoralar. Ko'chirmachi gruppada ular. Chunki bu to'g' miyasi ishlamaydi, bu kallasi yo'q uni. Xo'p, endi ikkinchi ko'chirmachilardan bittasi haligi aytdik-ku, harom ishlarni qilib soqol qo'yganlar 99.9%. Men 100% demadim. Ba'zi biri bo'lishi mumkin, o'sha kallasi yo'q, e'tiqodi yo'q, sunnat deyishi mumkin. U ham lekin asli sunnat deb qo'ymagan. Lekin bugungi kunda yana o'zlaring uchun bilib olinglar, yomon ishlarni qilib, kalyanlarni chekib internetga qo'yib, fohishalar bilan yoki fohisha bo'lmasa fohisha sifat kiyinganlar bilan roli qilib, har xil uyatsiz qiliqlarni qilib, shuna qilib yurganlar sunnat deb soqol qo'ymagan. Ular o'zini qaysidir millatlarga yo teleseriya yo nimalardadir ko'rib, yo qattadir ikkita mafiyani ko'rib soqol qo'ygan achki taqqanini ko'rib tur, men soqol qo'yib achki taqsam biratan bo'lib qolaman deb o'ylagan. Sen astagfirullah, soltamatsan sen. Ash deganda ash hammasi ichida shuni. Chi deydi-yu. Sen soqol qo'yib achki taqsang biratan bo'lib qolasanmisan? Kalling yo'q. Shu taqlid qilyapti. Odatda ko'rsiz, ya'ni jinoyat olamini ko'rsatgan kino roliklarda odatda ko'proq mashina qo'yilgan, achki taqilgan, chach bor, xullas qovoq solingan. Bu xullas endi. Hijob bu farz. Gap yo'q. Biz onalarimiz, shetda o'tirganlar onalar avratini to'sgan, beli ochiq kiyimi bo'lmagan, yitiqshimi bo'lmagan, shim degan. Mana men
onamız o'tganlarga hozir necha yil bo'lgan to'liq eslamayman. Xullas mana 10 yil 12 yil oldin deng. 12 yil oldin men 33 31ga kirgan edim. 31 yil kelin shimimni yuvib-poying degan gapni eshitmaganman uyda. Yo'g'itdi bu narsa, to'g'rimi? Nima demoqchiman? Onalarimiz yetti shim kiymagan, lekin avratini to'sgan. Lekin bugun e'tiqodda ham, ibodada ham, hayotda ham zo'r bo'lgan onalarimiz kiymagan kiyimni bugun kiyib. Odatda bizda yam yashil, ko'm-ko'k, sab-sariq qushlar odatda o'smaydi, bilasizlar, uchmaydi, bilasizlar. Hali kiyo-kiyo degan bizda qush bor bitta, sariq. Yo papuga yo nimadir uchib bo'lsa hamma o'zini jalb qiladi, qaraydi o'zi. Nima demoqchiman? Odatda yo'q, noodatiy kiyimlarni kiyib bugun mutlaq 100% boshqa davlatlarda shuni kiyib urf odat qilgan kiyimlarni bugun ba'zi bir qo'shtirnoq ichidagi ayollarimiz shunday kiyish kerak degan ma'noda hijob degan ma'noda kiyib yuribdi. Ko'rsiz uni to'lka yo Eron yo boshqa joy yo Suriya yo Iroq ayollari to'liq shunday shaklda yuradi. Bugun hijob arabiy so'z bo'lib, o'zbek tiliga olganda to'siq. Nimadan to'siq? Avratni, noto'g'ri ko'zlardan to'sish va o'zini ayib ishlardan to'sish. Bugun mana 3 kun yo 4 kun bo'ldi. Alloh rozi bo'lsin avvalo. O'rangan gap yo'q. 5 ta 6 ta qizlar hammasi marojni yalab ketyapti. Bu nimasi bu? Bu nimasi bu? Men bitta ko'rganim edi. Ikkinchisi bu yerda to'xtadim. Marlon yo'lida. Agar er xotin bo'lsa, archani orqasi pishirib beribdim. To'g'ri, yaxshi ham archalar bor deb biladi baxtiga. Qiyomatda lekin o'sha yer javob beradi. Gap yo'q, lekin bilmayman kimni bolasi. Ko'rgan odam aniq 100%. Ular nikohsiz odamlar. Xirin-xirin qo'lidan ushlagan, tortgan, o'qigan, bo'qigan. Bu nimasi bu? Hali aytganimizdek, qizimiz hali holatda. Hozir aytdik-ku, soqol qo'yib, yomon ishlarni qilib yurgan ey ashqavoqlar, sanlar soqolni obro'sini ham tushirib yubording, shaniga ham dog' tushirib yubording dedik-ku. Endi biz xuddi shunaqa uni farz deb emas, moda deb, yo bolalarga yaxshi ko'rinish ma'noda, yo erga tegib olish ma'noda, o'zini sipo qilib ko'rsatib, bitta hojakiga to'rinchi xotin bo'lib tegib olish maqsadida yurgan razil, fosqa bir endi iflos devormi-yu, endi duvol degan mayli-yu, shunaqangilarga bu tegishlikki, bu o'z aslida ro'mol o'ragan, keng va uzun ko'ynak kiygan odamni ayolni ko'rilganda bu soliha deb tushuniladi. Soliha degani yaxshi ayol degani. Bugun solihalik libosini nima qilib foydalanyapti? Niqob qilib o'zini yaxshi bolalarga, chunki deb ko'rgandek o'rangan ekan deydi-ku, to'g'rimi? Shuning uchun uzr, bitta gapim bor, uni lo'x bo'lmaylik ekanlar. Luqmon hakimning gapini men bekorga qaytarib aytavermayman. Hali bitta gap o'tgan jumada gapirilgan gap bo'lsa, bu juma ham nima gapiryapti deming. Siz eshitib ko'ringda ish bor. Luqmon hakim nima deganlar? Bitta ikkita ko'rinadigan amaliga aldanib poma deganlar. U ro'molni ichida, hijobni ichida kim ekin? Kim u? Kim u? Hali prikollar bekorga chiqqan yo'q, sizlarda or, nomus, vijdon bormiz, ha, erga tegyapsizmi deydi-ku. Bekorga aytilmayapti bu gaplar. Bugun erga tegish yoshiga kelganda sekin ibo hayo uyatni yoqib olyapti. O'zi undan oldin ko'rsiz umuman. Nima demoqchiman? Bugun umuman boshqa davlatu, boshqa millat, boshqa mentalitet, lekin to'g'ri u ham badanni to'sadi. Shuni bugun o'zimizga urf qilib olib kirayotgan. Kim aytaladi shu yerda onalar qaysi onamiz qo'liga pirchetka taqdi qop qora? Qaysi onamiz qop qora narsani tashab yurdi? Qaysi onamiz qildi shu ishni? Qilmadi-ku buni. Xo'p, o'zimiz obichni maqsad nima?
badanni, qomatini va sifatini ko'rsatmaslik. Shu nima bilan hosil bo'lsa, senga nima qizig'i bor uni? Shtapildan hosil bo'ladimi, adrasdanmi, atlasdanmi? Yana nima materiallar bor endi, nomini bilmayman o'chashmin. Pombarq, nima narsalar bor edi xullas. Xo'p, nima bilan, qop bilanmi, nima bilan bo'lsa ham maqsading hosil bo'ldi, san odatingdek tashqaridagi ishni qilib nima qilasan o'zingni hammaga, hammani o'zingga jalb qilib. Nima kerak shu narsa? Nima kerak? Agar fikrimga qo'shilmaganlar bo'lsa, men sizlarga iltimos qilardim. Fikrimga qo'shilmadingiz va nimaga qo'shilmadingiz shuni to'liq yozib bering bizga. Shuni iltimos qilgan bo'lardim. Har bir narsada maqsad hosil bo'lsa, o'sha amal bajarilgan bo'ladi. Masalan, bitta savol beryapti. Savol beryapti bittasi. Bir tozalanishda bir krem chiqibdi, shuni surkab turib, ishqavorsa o'sha joy tozalanar ekan, tuki bo'ladimi deyapti. Ulamolar javob beryapti. Bu narsani ishlatishlikda maqsad hosil bo'lyapti, shuning uchun joiz deyapti. Bundan maqsad nima edi? O'sha joyni tozalashmidi? U nima vositada bo'lsa ham tozalanyaptimi? Maqsad hosil bo'lyaptimi? Bo'ldi, всё, tamam. Nima demoqchiman? Demoqchi bo'lgan gapim u hijobdan maqsad nima edi? Badanni to'sish edi. To'stimi? Bo'ldi, u shtapildami? Nimada bo'lsa ham to'sildimi? Maqsad hosil bo'ldi. Nima demoqchiman? Shettagi e'tiqodli musulmon, g'ayrati, hamiyati bor erkaklar noodatiy narsalar bilan, bas o'zimiz odatiy xalqimizning ichida bor narsalar bilan ayollarimiz satr avrat, satr deb to'sishda aytadi. Avrat deb or uyat ko'rsatish uyat bo'lgan joyda aytadi. Shuni shunday qildiringlik. Keling qo'ying, men sizlarni ichlaringda ajrab chiqmay, yo siz ichimizni ajrab chiqmay. O'zi umuman e'tiqodli onalarimiz, e'tiqodli otalarimiz qilmagan va qildirmagan ishlarni nima qilamiz uni olib kirib? Nima kerak shu narsani? Qo'ying. O'ta darajada kirib qanaqadir nima desam bo'ladi? Kimlardir shu narsadan nafratlanishiga sabab bo'lmaylik. Bu bir, ikkinchisi qaysidir johil insonlarning gapiga ham sabab bo'lyapti mash. Nima edi u? O'ram olib yomon ishlarni qilib, mana Instagramda ko'rdinglarmi, chilimlarni chekib qo'yganlar, to'g'rimi? To'g'ri. Kim aytishi mumkin, "Ey, sen nima deyapsan? Buni atoyim bir dushman qilgan bo'lishi mumkin" deyotgan bo'lishi mumkin, to'g'ri. Men masalan bir hijobli fohisha bo'lsa deylik, u hijobda ayb emas, to'g'ri? U hijobda ayb emas. Buni juda yaxshi fikrlaymiz. Lekin yana qayta aytaman, bugun soqolda va hijobda yurib, soqol va hijob odobiga muvofiq yurmagan ayollar va erkaklar sababli shu narsalarda sha'ni obro'si to'kilib, xunuk ko'rinib qolyapti. Haligi gaplar bekordan chiqmayapti, haligi ba'zi bir johillar gapiryapti-ku, hijoblilarni ham ko'ryapmiz, hojakalarni ham ko'ryapmiz, soqollilarni ham ko'ryapmiz degan yaqinda yo'q edi-ku. Nimaga bugun ko'paydi? Sabab ko'rinishi musulmoni, lekin amalda musulmonchilikdan yiyinani uchcha ko'rinmaydigan odamlar ko'rib ko'payib qoldi. Shuncha kelinglar akalar, haj umraga bordikmi? Shaniga dog' tushirmaylik. Soqol qo'ydikmi? Shaniga dog' tushirmaylik. Ayolimiz o'ranyaptimi, qizimiz o'ranyaptimi, qaytarib aytaylik, "Ey, mashinani ichiga qarama. Ko'chada marojni yalab yurma, ko'chada hazillashma, kulishma, o'qima, buqima, odobda yur, chiroyli yur." Tushuntiraylik. Endi hali me'yorni ham tushuntirib beraylik. Odatda bozorda nima material bor? Shuniki ichi ko'rinmayaptimi? Yo'q. Torbasmi? Yo'q. Avrat ko'rinmayaptimi? Yo'q. Bo'ldi. Shuni nomini hijabun deydi arab tilida. Hijabun to'siq, tamam to'siq. Badanni to'sish kerak va ayblardan o'zimizni to'sishimiz kerak. Bo'ldi shu. E'tirozlar bo'lsa xat orqali iltimos to'liq shaklda men kutaman sizlardan. I iloji bo'lsa dalil yoki so'raydigan odamingiz bo'lsa so'rab bilib aytsangiz yaxshi bo'ladi. Bu manbatda o'tirib gapirdim degani bo'ldi, hamma eshitib qolganlar fikr bildirmaydi degani emas. Shuning uchun varaqlarni shuning uchun qabul qilamiz biz. Endi ulgumayapmiz-ku, lekin hammasi to'planyapti. Biror kun e'lon qilamiz, xudo xolasa 11 da chiqamiz deb, yarim soat shu varaqlarga vaqt ajratamiz.
İnşallah bu joyda savollar ham ko'p, keyin duolar ko'p bu joyda. O'qishga kirayotganlar, bemorlar, farzand talablar, qarzdorlar, safarda yurganlar, shunaqalar. Lekin savollarga albatta o'ylamanglar, ya'ni yozganimizdan qolib ketyapti, yo'q. Aytayapmanki, Xudo xohlasa, inshaalloh bunga to'xtalamiz. O'sha onaxon o'tgan bo'lsalar, erlar yig'lab aytadi-da, aytdim, men bomdodga turib, turing, turing desam, indamadi, qarasam o'lib qopti deydi. Yonida bitta yostiqda yotgan eri bilmay qolgan, ko'ryapsizmi? Agar jon oluvchi farishta bildirmayman desa bor-u, o'sha o'layotgan o'zi ham bilmay qoladi. Daraja, lekin o'lishimiz aniq, o'lmaydigan jon yo'q, faqat Alloh o'lmaydi. La yanamu va la yamut. Alloh o'lmaydi, Alloh uxlamaydi. Huval hayyul qayyum. Alloh hay zot, tirik zot. Abdul hay degan ismlar bo'ladi-yu. O'sha doim tirik bo'lgan, hech qachon o'lmaydigan zotni bandasi degani. Qayyum degani doim bodri degani. La ta'khuduhu sinatun va la nawmun deydi. Alloh o'z haqida ma'lumot beradi Oyatul Kursiyda. Ya'ni Alloh uxlamaydi ham va uxlashdan avvalgi uyqusirashlar bor-u. Allohni hatto shuna narsa ham tutmaydi. Nimaga? Sabab siz bilan men hayotda o'zimiz rolda ketyapti, uyqusirasak nima bo'ladi? Siretga chiqib avariya bo'lib portlab ketamiz. Endi Alloh uyqusirasa, Alloh uxlasa dunyo shuna bo'ladi. Planeta shuna bo'ladi. Borliq shuna bo'ladi. Sabab butun borliqning roli Allohni qo'lida. Buyuk qudrati bilan boshqaradi shu zot. Endi shu zot ki siz bilan men Lisabetda ketyapti, uxlab qolsak, boshqaruvni izdan chiqarsak nima bo'ladi? Qanaqa korxonalar bo'ladi? Endi dunyo bu kichkina narsa va dunyo deganda siz mana planetani o'zin tushunmang. Dunyo butun borliq, dunyodagi u osmon shunoslar osmondagi jonsiz narsalarning sonini hisoblab oxiriga yetalmagan. Shunaqangi katta planetalar borki, uni misol qilib aytsa nima desam bo'ladi? Fimpizi zovutni bilasizlar hammalaring. Ash fimpizi zovutga borib kunjutni qo'ying, qana farqlasa bo'ladi. Fimpizi zovut bilmayman, agar bir 300 gektar bo'lmasa agar bilmayman, qana katta joy. O'sha yerda mana nonni kunjutini olib borib solishtirib ko'ring. Yo'q bo'lib ketadi, to'g'rimi? Fimpizi zovutni oldida bu kunjut yo'q bo'lib ketadi. Osmonda shuna planetalar borki, mana siz bilan men yashab turgan planeta o'shani oldida shuna yo'q bo'lib ketadi kichikligini. Changni zarrasiga o'xshab ketadi. Shunaqangi katta planetalar bor. Qo'lingdagi telefon o'zidan o'zi paydo bo'lib qoldi desa, jinni bu o'zidan o'zi paydo bo'lmagan. Mana 2019-yili Amerikadan chiqqan telefon deysan deydi. Lekin butun olam o'zidan o'zi paydo bo'lib qoldi desa, og'zingni ochib ishan o'tiraverasan deydi. Odam bu darajada latta bosh bo'lmasligi kerakdi. Xuddi shunadigan odamga xo'p ustingdagi borki o'rni kiyib turgan kostyuming ham o'zidan o'zi paydo bo'lib qolgan desa, durrakmisan san deydi. Men durrak emasman, sen tupoysan san deyish kerak. Sen dunyoni o'zidan o'zi paydo bo'ldi deyapsan-a? Ha. Aman bitta kostyumingni o'zidan o'zi paydo bo'ldi desam ishonmayapsan-ku sen. Qanaqasiga bitta kostyuming o'zidan o'zi paydo bo'lmaydi-yu, qanaqasiga olam paydo bo'lishi mumkin? Deb o'ylab ko'ring. Quyosh yerdan 3 million necha kilometr uzoqda turadi. 100 necha barobar katta. Kundek narsa, mana shunda turib tur, yorug'ligi 8.5 minutda yerga yetib keladi. Shunchalik issiqlik bilan mana yozgi kunda miyamizni qaynatib yuboradi. Shuncha million kilometr uzoqda turib, shuncha issiqlikka ega bo'lgan narsa o'zidan-o'zi paydo bo'lib qoladimi? O'zidan-o'zi kunda chiqib kirib, mana qishda yo'qolib qolyapti. Yo'qolish qaysi ma'noda? Issiq ozayapti. O'sha tupoylarga aytish kerak, kallangni ishlat. Yozda mana bizga mevalar kerak paytda 30, 40, 50 gradus bo'lyapti. Qishda issiq va sovuq kerak. Mana issiqni yo'qotyapti. Kallangni ishlat. Bu o'zidan-o'zi bo'lmayotgan bo'lsa kerak. Qiyomatda savobi yo'q odam qiynaladi. Shuning uchun o'ng tomonda yaxshi amalni yozadigan, chap tomonda yomon amalni yozadigan farishta ana endi xohlaganingni ishlat o'zing deydi. Mana bugun bomdod o'qimagan odamni chap tomondagi farishta uni spiskga qilib qo'ydi, o'qimadi bu deydi. Alhamdulillah uni o'qidik, o'qidi-da yozdi. So'kinsa so'kindi, g'ibatsa g'ibat qildi. Subhanallohsa subhanalloh. Bu degan nima degani? Insonni hayotidagi har bir harakati yo do'zaxga yo jannatga olib boradi. Shu xolos. Bitta boshqa uchinchi boshqa bir ishi yo'q.
Ya'ni qando. Kimidir oyog'i jannatga olib borishi mumkin, kimidir oyog'i do'zaxga olib borishi mumkin. Kimidir qo'li jannatga olib borishi mumkin, kimidir qo'li do'zaxga olib borishi mumkin. Bu nima degani? Desa, mana kimdirlar oyog'i bilan qumor o'ynagani boryapti. Kimdirlar oyog'i bilan fohishan uyiga boryapti. Kimdirlar oyog'i bilan zo'ravonlik urushgani boryapti. Yo aroq do'konga boryapti. Yo qanaqadir jinoyat, gunoh, yomon ishga boryapti oyog'i bilan. Bo'ldi, bu oyoq jahannamga boradi. Lekin kimdir oyog'i bilan kasal ko'rgani, jumaga, masjidga, haloldan tirichilikka, amma tog'asini ko'rgani boryapti. Buni oyog'i jannatga olib boradi. Kimidir qo'li nashani urug'ini teryapti. Kimidir qo'li chakapor otyapti. Kimidir qo'li kartachilayapti. Kimidir qo'li fohishani badanini ushayapti. Ketaveradi endi shunaqa. O'g'rilar mashinaning eshigini ochyapti. Poraxo'r pora olyapti qo'li bilan. Hozir qo'li bilan ushamayapti, qo'qiyapti. Sabab hukumatimiz tomonidan poraxo'rlarga qattiq kurash ketyapti. Shuning uchun cherez oladi. U 10 ta odam orqali oladi. Lekin u shoqida yursa, hukumat bargida yuradi, xudo xolasi. Inshaalloh o'shalar ham ushaladi. Shuning uchun men jumada ko'p aytaman. Poraxo'rlarni ushatishlik ibodat. Ushatib poraxo'rni, poraxo'rligini oshkor qilishlik bu ibodat hisoblanadi. Bu degani nima degani? Hali aytganimdek, kimidir qo'li nasha teri, nashani urug'ini teryaptimi? Chunki termasa tortayotganda otib yuboradi-da u. Toza terish kerak. Chakapor otyaptimi? Kartachilayaptimi? Fohishani badanini ushayaptimi? Bo'ldi, buni qo'li jahannamga olib kiradi. Endi kimidir qo'li otasini oyog'ini uqalayapti, onasini oyog'ini uqalayapti, ketmon chopyapti, tirikchilikdan pul topyapti. Kartachilamayapti, balki kitob varaqlayapti, aroqni qopqog'ini ochmayapti, kitob ochyapti. Buni qo'li jannatga olib kiradi. Bo'ldi, tanlang. Mana u hayot, Qur'on nima desa, Qur'on jannat bilan do'zaxga nima ishlar olib boradi, shuni aytilgan kitob Qur'on bu. Bu hudallinnas, Allohning hidoyat kitobi bu. Bu degani Alloh mana hayotni berdi, Qur'onni berdi. Mana mashinangiz bardachoyda kitob chiqadi. Xaladenni olsangiz yonidan kitob chiqadi. Telefon olsangiz karobkan ichidan kitob chiqadi. Nimaga? Nimaga degan savol. Sabab o'sha olgan narsamizni ichidagi kitobga amal qilsak, o'sha narsa zo'r ishlaydi. Bizni Alloh yaratib, yonimizdagi kitob bu Qur'on. Qur'on bu nima desa, dunyo va oxirat saodati Qur'on. Baxt dinda. Agar biz dinimizdan uzoqlashsak, dinimizga amal qilmasak, hayotimiz kashas chiqib boraveradi. Muammo hayotga aylanaveradi. Nimaga? Masalan, o'sha Allohning diniga amal qilmagan ayol fohisha bo'lyapti. Bitta fohisha ayol nechta erkakni bulg'ayapti, spliz o'lyapti, spit o'lyapti, nechtasi yuqtiryapti. Mana avval yoshligimizda spit degan kasallik haqida mana aytinglar, kim eshitgan? Hech kim eshitmagan. Mana hozir dunyo bo'yicha 1-dekabr spitga qarshi kurash kuni. Nimaga? Dunyoda spit ko'payib ketdi. Nimaga? Fohisha ko'payib ketdi. Nimaga? Fohishaga boradigan ko'payib ketdi. Agar fohishaga boradigan erkak yo'q bo'lsa-da, qattiq fohishalik qiladi. Do'kon ochganingizdan keyin savdo bo'lmasa, oxiri yopasiz. Bir ayol aynib kirib, "Men bo'ldim, men endi fohishalik qilaman" deb harakatni boshlasin-da, hech kim bormasin-da. Bir kun, bir oy, 3 oy, 5 oy, oxiri hech bo'lmasa bitta to'yxonaga kelib idish yuvib pul topadi haloldan. Bu degani nima degani? Ayollar aynimadi, biz erkaklar aynidik. Sabab bekorga aytilmagan tarbiya yo hayot yo mamot masalasida bekorga aytilmagan. Sababi tarbiyasizlik boshlandimi? Bo'ldi, jamiyat bulg'onadi. Nimaga? Tarbiyasiz oiladan o'g'ri chiqadi. Tarbiyasiz oiladan fohisha chiqadi. Tarbiyasiz oiladan qotil chiqadi. Tarbiyasiz oiladan firibgar mashinnilar chiqadi. Qumorvozlar chiqadi. Narkoshlar chiqadi. Zo'ravon zolimlar chiqadi. Bu nima degani? Jamiyatni bulg'aydiganlar nimalar? Shular. Mana hozir nechta odam pulini firibgarlar olib ketgan, yeb ketgan. Yinalab topgan pulini bitta ochig'ini aytganda haramxo'r deydi bularni. Haramxo'r degani
farsçasiga haram yiydigan odam degani. Yiynalab topgan pulini bitta mashinani olib ketgan 10 ming, 20 ming, 50 ming dollar pulini bermayapti. Hech qana yozdi sizda yo'q, labziga ishangan. Xollaganingni qil deb. Ey, qiyomatga qolmasin, siz qolaversin deb, ko'ryapsizmi? Qiyomat u shu darajada yengil pamlaydigan bo'lib qoldi ummat, musulmon. Chunki men ko'p aytamanki, din faqat do'p kiyish, namoz o'qish emas, din azizlar. Do'pni namozni o'zi bilan odam jannatga kira olmaydi. Qiyomat kunida bizim odamlarning ichida ajratib olim bunday qila, "Sen kir" deb jannatga kirgizadigan kim? Alloh. Bizi qiyomat kunida odamlarning ichidan sartarob qilib, "Mana u do'zaxi, mana u jannati" deydigan u Alloh. Bu nima degani? Qiyomat kunida bizi Alloh musulmon deb qabul qilsa, keyin jannatga kiramiz biz. Alloh kimni musulmon deb qabul qiladi? Musulmon odamni qalbi kuykanaylikdan, kibrdan, kibr degani o'zini katta olish degani. Kuykanaylik hasad, bilasizlar buni. Kibr o'zini katta olish, keyin adovat. Musulmonni qalbida birovga dushmanchilik bo'lmaydi. Musulmonni qalbida birovga nisbatan orozdi, g'azabda olib yurmaydi. Ana qalb toza bo'ldi. Endi musulmon chaqimchi bo'lmasligi kerak, yolg'onchi bo'lmasligi kerak. Ha endi bu Allohning shartlari bu. Agar o'sha jasadda shu shartlar topilmasa, Alloh uni musulmon deb qabul qilmaydi. Ha bugunchi bugun. Bugun biz dinni faqat namoz deb tushunib qoldik. Namozni o'zi bas din. Musulmon odam Rasululloh aytdilarki, musulmondan hech kim yomonlik ko'rmaydi dedilar. Mana bir jasad masjidda hozir bir 200 300 ta 400 ta odam o'tirgandir biz balkim. Shuning ichidan kimdirlar quloq solyapti, kimdirlar quloq solmayapti. Quloq solayotganlar yutyapti bular. Quloq solmayotganlar yutquzyapti, o'zi bexabar yutquzayotganini. Shuncha jasad o'tiribmiz, shu jasad musulmonmi, musulmon emasmi? Qattan bilsa bo'ladi. Analiz qilib bo'lmaydi, tomografiya qilib bilib bo'lmaydi, davleniy o'lchab bilib bo'lmaydi buni. Qattan bilsak bo'ladi bir turgan jasad musulmonligini. Do'ppisidan bilsa bo'ladimi? Yo'q, do'ppi yahudiyda ham bor, boshqasida ham bor. Joqdi soqoldan bilsa bo'ladimi? Yo'q, umuman bilib bo'lmaydi. Pop soqoli kindigiga tushadi. Qattan bilsa bo'ladi desa, agar bir jasadning ichida islom bo'lsa, ya'ni islom dini ichiga kirib musulmon bo'lsa, u jasaddan yomonlik chiqmaydi. Yomonlik chiqyaptimi? Значит, musulmon emas. Chunki qo'rqmay ayting, mana dunyoda bo'layotgan yomon ishni qilayotganlar, urayotgan, solayotgan, portlatayotgan, o'ldirayotganlar, boshida sallasi, jog'ida soqoli, uzun ko'ynak kiyib olgan bo'lsa-da, tilida Allohu akbar bo'lsa-da, bayrog'ida la ilaha illalloh yozilgan bo'lsa-da, cho'chimay ayting musulmonlar emas ular. Musulmon, chunki payg'ambarimiz aytganlar buni. Musulmon yomon ish qilmaydi deganlar. Shuni musulmon deydi. Bugun namoz o'qib, mashinalik qilayotgan, namoz o'qib, yolg'on gapirib savdo qilayotgan, namoz o'qib, kibr qilayotgan, namoz o'qib, qo'shnisiga yordam bermayotgan, namoz o'qib, yetim mahallasi yetimi bo'lib turib, uyda katta ihson qilib, yetimga qaramayotgan musulmon emas u. Bugun hali solayotgan har bitta dasturxonimizga javob beramiz. Agar mahallada kasal bo'lib turib, beva bo'lib turib, yetim bo'lib turib, shunga pulini bermasdan dasturxon solib yedirayotgan bo'lsak, hali hammamiz javob beramiz. Baxt dinda deb bekorga aytilmadi. Nimaga? Sabab agar siz bilan men erkaklar, uyimizdagi ayollar to'laqonlik islomimizga amal qilsak, bilasizmi nima bo'ladi? Hayot gullab yashnaydi. Saodat, mana shu saodat bo'ladi. Tasavvur qiling. Mashiningiz ochiq qolsa ham qo'rqmaysiz. Nimaga? O'g'ri yo'q bo'ladi. Fohisha yo'q bo'ladi. Mashinni yo'q bo'ladi. Kassangizga mana qilib kamera qo'ymaysiz. Nimaga? Tasavvur qiling, do'konning egasi kassasiga o'zi kamera qo'yadi. Sabab o'zini shogirdiga o'zi ishonmaydi. Shu kunga yetib keldikmi biz musulmonlar? Shu ahvolga yetib keldik, ko'ryapsizmi? Oxiri bir-birimizga biz kameraga ishonadigan bo'lib qoldik. Oxiri qo'ymasa bo'lmaydigan bo'lib ketib qoldi. Sabab jinoyatlarda juda ko'p shu ko'chalarda qo'yilgan kameralar bilan ochilyapti. Shuncha kuni jumada aytdim, "Ey, 2-3 ta jinoyatni ko'rdim-da telefonda, shu ko'chadagi kameralarga tushib qolib, o'sha bosqinchilik qilgan aptekaga kirib, shuni pistolet chiqarib pul berding." O'shalar kim gapiryapti? Tashqatdadir.
Katta gapirish yaptı. Ayting gapirmasin. Uşan körüp duru aittim de, ha, kameranın faydası var agende, cümlede aittim de. Çünkü bu dinimizi talimatı yem şu. Günahta aldığını alış ve günahta faş kılı mesela bir cinayet, yaman, insanlarla zulüm bulunan işlerde onu bildirişli bu ibadet sablanıdı. Çünkü emru maruf nahiyani yunkar dedi. Yaşılıkı çakırış, yamanlığından kaytarış. Şu siz bilen beni ya firmamızga, ya dükkanımızga, ya köçemizga, ya üyümüzge kubbegen kameramızga kaketür ilaçı fazla kaysa cinayetçinin tapışımız asana gendi. Yani o şeyler aptekeye girip baskınçılığı kıyarlar kameraya çüşüp alıyor şu halde de şöyle. Mayla indi bu başka mesele indi mayla. İndi din saadet dinde diyenim azlar dinimizge amal kısık insan yaşa adam bu kaladı. Gıybet kımaydı, tuhmat kımaydı, kibir kımaydı, zulüm kımaydı, üstte işlerde pülünü verme yürmeydi. Savdada elde miydi? Tarazıda elde miydi? Neşe çekim miydi? İç bir evvel hatırını uğur muydu? Üç tane koyup yaşayıp yürümeydi. Ne demek ki? Çünkü Müslüman da o. Çünkü İslam değil. Közde açış gerek. Sebep ölümümüzde hiç kanca kalmadı. Eğer bu virüs bitti avcı aladığımızda kırılıp getirmez siz bilen mi? Çıkandı mintenge bulup gitti mi bundan? Beş ay, altı ay, yedi ay aldım. Boldu. Limon, çisnoy virüsü paydayı kendisi. Gacı vardı hemen yolda. Ha o şey zoravanını hem gördük. Üyde pısı oturun yanını. Ha duhun götürmeyiz sana. Bir gün küçü bilen, pülü bilen, mensebe bilen. Bro da bir dinge olmayken ne mi oldu? Bro bilen görüşelmeyi kaldı. Üyden çıkalmeyi kaldı. Şimdi, şimdi ikinci meselene karayın ki dünyadaki profesörler hesabla ve yaptı ki dünyadaki virüs yigime girem gibi varmaydı diye. Hamasını toplayıp, adamlardan toplayıp, alıp gelip taraziye koysa yigime girem çıkmaydı diye. Bu ne yani? Allah'ını yigime girem gibi varmaydı diye leşkere hamamızın nekeliğini utkızı vardı. Tizzeleti vardı. Allah Allah dedir vardı. Bu rasaya püldar adam etti de. Harika dedi, bu kesel şuna keselerken ki pülem kutkar elmedi diye. Pül. Cigarını abarıp 30 bin, 40 bin euroya operasyon kıldırıp geliyor. Büyüreydi 25 bin, 30 bin dolarına perisatka kıldırıp geliyor. Kıli yaptı, kıli yaptı. Lekin o şey bana etti. Ne günü diye yapsam, şuna hangi püldar ortağlarım öldü diye yaptı. Boy, ence bünce adamda boy demeydi. Bilesin mi şunu? Siz bilen mi ad diye adam, Malibu miyvaki adam diye, ooo boy doğuran biz. Yo. Şuna boylar var, ence bünce adamda boy demeydi. O şey, ence püldar adam, şuna hangi püldar ortağlarım öldü diye yaptı. Pul kutkarılmadı bu keseldi diye. Ne demek? Çünkü Allah ayette de bunu. Allah bosun diyen işte hiç kim tuhtetelmeydi. Ne kuralı, ne onu kellesi, ne onu umniliği, ne onu pülü, ne onu tehnikesi. Hiç değil mi? Bana kan tuhtetsin ki. En rivajlanan gigan devletler bana hazır. Bana o şey Türkiye, Amerika, Xitoy. Virüste ne mi buldu? Bir gün 10 milyon adam öldü. Kanı tehnikes, kanı pülü, kanı medisines. Allah'ın leşkerleri buladı. O leşker şamal buluşu mümkün, yağmur buluşu mümkün, zilzile buluşu mümkün, çikirtke buluşu mümkün. Çikirtkeden Kazakistan, Rusya, gülüyorum ama korkadın değil mi? Bitti çikirtke bastığında buğday alal mıydı? Memmen deyken zahara bilenem ölmeydi o değil mi? Çünkü bu Allah'ın leşker. Bundan 15-20 yıl aldım mesela kelemişi basken. Doğru bilenem öldürüp olmadı, kopkan bilenem öldürüp olmadı. Hemi o da kırı vardı. Meşin Allah'ın belası deydi. Kaçan balamızı boş ki ters et uğramız. Köçeke çıkmadıysak çıksa. Uhula desek uhulamasa, çekmediysek çekse. Bu diyene kıl diyenimizi kımasa, kıma diyenimizi kısa ahir kulağıntayı koyu uğramız. Azizler hud düşü. Allah kıl diyenlerini kıma yapız mı? Kıma diyenini koyu yapız mı? Hala ters etkin yaman uçuşu mümkün. Çünkü közde açıp kayıtaylık arkaya. Tavba kılaylık. Allah'tan korkaylık. Allah'tan üyeleylik. Şuna hangi işler var? Palan çıkan akamıza mı yapılalım yıkaladı? O şey hem adamın işini bitirip veremem diyenlerdi ki Azrail canını alıp gitti. Tasavvur kılayıpsın mı? Ne işte adamla ben 60 tarihe bir de bakayım. Dünyada numara diyeyim pülde.
dünyada numar adın küçüde, dünyada numar adın bilimde, çırayda, hemen arsada, mensepte zorlarım öldü bunlara. Ne demek? Çünkü Allah'ın elçisi geldi de, ölüm fariştesi geldi. Allah Kur'an'da etti, dünyadaki en müstahkem ve zor koruklanan üyde içi de yaşayan deydi Allah. Şuna üyler var, o şuna hangi dünyadaki en katta adamlar, çıvın kirelmeydi o şuna aldı ki. Şuna hangi koruklanan, Allah etti ki, kuddu şuna hangi hiç kim kire almaydı gön üyde yaşayan deydi. O şey cöyde canini alemen sana deydi. O şey cöyde canini almış gitmen deydi. Öyle yapsın mı? Çünkü çün azlar az yine hayatımızda aldanıp kalmayalım dünyaya. Kördük. Küçük köpünü yiyen, pülü köpünü yiyen. Hemesini kördük. Erte oti indiğinde bana oturgen cahibizden keteyli de eğer pülümüz bilen, mensabımız bilen, küçümüz şular bar payette haltı mensimi koygen bulsun. Erte iket adı bu. Ne mi böyle deyin iket? Bir zambar lay bulamız. Halk bir dinyom edik iket. Halk kim? Siz bilen mi halk? Halkam adam, bu hem insan. Şunun için babalarımızın bir makalları var ki egilgenge egilgin, başın yerge tekkince. Kekkegenge kekkegin, başın kökke etkince. Şu hud düşünün şiar kovalıyla. Mane şiarım şu. Siz hem şunu şiar kovalıyın. Ben bunu her mavizede etmem. Her mavizede. Siz zor hürmet kılıyordun mu? 10 bara var zor hürmet kılıyın. Size mensime yaptın mı? Bir dinge almayın. Umuma kolizi vermeyin, karamayın hem. Kaleysen hem demeyin. Pülü bası özüge, küçü bası özüge, mensabı bası özüge. Umuma hürmet almayın, karamayın hem. Kaleysen hem demeyin. Sizi tövbe kemiyedin mi? Size bunu tövbe varmayın. Demek ki özümüzü, şanımızı, gururumuzu, insaniliğimizi harkılamız biz. Kaçan geçe. Kaçan geçe. Kaçan geçe pahta koyduğum bulamız. Kaçan geçe tıl yağlamacı bulamız. Kaçan geçe legenberdar bulamız. Kaçan geçe iki yüzleme bulamız. Kıyamet günü de Allah her bitti nefesine cevap veresen diye. Demek ki hayat nefesten ibaret. Allah bitti nefesimizi kısık koysun ki ne olur ki? Bana o şey televizyonda bitti adam çıkıp yığla yaptı. Ben size deyordukken egen kişiler otuzge pül tolayınca tolayıp yığla egen. İyi sizge pülüz yok mudur çünkü yığla yapsın mı dese? Yok, ben pülüm çok balam. Ben önce yığla egenim yok. 60 yıl, 70 yıl Allah'ın nefesini bir pül alı yürgen egen biz. Şunu kadri getirip yığla yapın diye ne ki? Azla şuna keserlebi doğrusu etmezse nefes alamayın. Şuna közler var, kör müydü? Şuna kulağlar var, eşitmeydi. Şuna ağızlar var, gapirmeydi. Şuna ayağlar var, yürümeydi. Bugün bizi köz kör yaptı, ağız gapir yaptı, kulak eşti yaptı, ayağı yürü yaptı. Allah Kur'an'da bu hakkında açık ayet etti ki, Estağfirullah, inne sema vel basara vel fuada kullu ulaike kana anhu mes'ula dedi. Közünden, ayağından, kulağından, hem yok inne sorulasan dedi. Olini nimaga çözgansan, 65 yil o'libsan, bo'pti 15 yilini olib tashlagan, xo'p, gap yo'q. Balog'at yetmagan yiling deylik, 65 dan 15 ta orasi 50 bo'ladi. 50 yil qo'lingni nimaga cho'zding degan savol bor hali bizga. 50 yil oyog'ing bilan qay yurding degan, ko'zing bilan 50 yil qay qarading degan, ko'zi bilan begonalarda ayoliga, qo'shnining keliniga, xotiniga go'laygan ko'zlar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytlarga kim ko'zini harom bilan to'ldirsa kıyamet günü de Allah doza otu bilen tolduradı digenler. Begonalar da ayalige karayakenler, közü açıp koyuyorduk. Bugün telede bürolar da gıybet kılıyken, üstüden külüyken, dilini ağırtıyken, tuhmat kılıyken, sökünyeyken. Hala Allah da aldı, bitti bitti cevap veremiz hala. Kulağda ne meşte yapız biz? Bana bu tamadı cıgıldan değil, bana meşit. Şitten hala ne mutu yaptı batten hala? Halal otu yaptı mı? Haram otu yaptı mı? Lil halali hisabun. Velil harami azabun. Kıyamette halalge hesap kitap kılınamız. Haramge primoy azab. Vay siz nemege neşe çeke odiz değil miydi? Yok bunu değil. Lekin Allah neme dedi? Ennet tavvabur rahim dedi. Men tavvalarda kabul kıladiyan rahamdül mehriban zat ben. Bu neme dedi yani? Ey huda beni keçir dinde 55 kekirgen musun 55 ili günahı bir de sözümle keçir var. 3 sekund.
Ey Alloh meni kechir, bo'ldi kechirib yuborad. Faqat o'g'il bolacha aytish kerak bu gap. Faqat mo'mincha aytish kerak bu gap. Bu nima degani? O'g'il bola bitta gapiradi, bo'ldi, shu ishni qilmaydi. Kechirdi deymi, bo'ldi, chekmang, ichmang. Zino qilgan zinoga bormang, qumor o'ynagan qumor o'ynamang. Kibr qilgan kibr qilmang. Mana mana shuni tavba deydi. Mo'minchasiga o'g'il bolachasiga tavba deb shuni aytadi. Bugunchi bugun tavba qildim, kechir. Boshqa ish tushib, problema tushganda Alloh Alloh deb qolamiz. Yo qamalasan, yo uch yer to'laysan, yo palon bo'lasan, yo birorta yaqinimiz ranimasiga tushib o'ladi desa, hamma Alloh Alloh deb qo'yadi. Alloh Qur'onda aytadi-da, biz bularga muammo beramiz, problema beramiz deydi. Keyin bizdan so'raydilar bular, yalanadi bizga, ey Alloh, shu mushkulimni yechib bergin deb. Biz mushkullarni yechib berganimizdan keyin bizdan yuz o'giradi deydi. Bu kim bu? Munofiq bu. Bu ikki yuzlama bu. Akaxon itini boqadi ishlayotgan paytda. İşten boşagandan keyin qalaysizlar demaydi. Bular kimlar? Bular ifloslar bular. Bu razillar bular, bular pastkashlar bular. Odamlarni mansabiga qarab, puliga qarab, obro'siga qarab muomala qiladi. Obro'si ketsa, puli ketsa, ish ketsa bir tinga olmaydi. Bunaqangi odamdan hazar qilish kerak. Hani badbo'y achib qolgan axlatdan hazar qilamiz-ku. Buni odamni sezdingizmi? Hazar qiling. Bunaqangi pastkash odam dunyoda yo'q. Lekin ko'payib ketyapti. Ko'payib ketyapti. Bu yaxshi narsa emas. Rasululloh aleyhissalom 200 lamalikni qoralaganlar. Musulmondan 200 lama bo'lmaydi, musulmonning bitta yuzi bo'ladi. 100 lama bo'ladi. Pichoqlashib ko'rishib, aka-aka ketgandek, bu iflos bu deydi. Shuna bo'lib ketdi hozir. Tilda muhabbat, qalbda adovat. Bir-birini ko'ra olmaydi. Kim o'zarga? Nimada? Uy qurishda, mashinada, kiyimda kim o'zar bo'lib ketib qoldi? Alloh Qur'onda musobaqani nimaga buyurdi? Fastabiqul xoyrot dedi. Yaxshilikda musobaqa o'ynanglar dedi. Shu masjidda qurilish bo'layapti. Men beraman 200 tonna sementini. Men beraman 50 tonna armaturani. Shuni talashaylik biz. Bugun mashinani nomerida, tonirovkasida, uy qurishda, ustuvoshda musobaqa o'ynamaylik biz. Nima bu? Bugun xuddi shuna bo'lib ketib qolyapti. To'y qilishda musobaqa bo'layapti. Hamsa palonchixon, ey bu dunyoviy narsa bilan agar insonni obro'si va oxirati obod bo'lganda eng kuchli odam Firavun bo'lardi. Firavunda o'tiradigan taxta bunaqa taxti bo'lgan. Palon tonni tillo bo'lgan. Firavunda bor boylik vodiyni boyini pulini to'lay ham chiqmaydi. 100 dan biri ham chiqmaydi. Tonnalab tillolari bo'lgan. Bu nima degani? Azizlik pulda emas. Azizlik dunyoviy nimagadir erishda emas. Rasululloh aytadiki, Alloh bizni islom bilan aziz qildi. Islomdan boshqasidan aziz deydi oxtarga odam xor bo'ladi dedilar. Bu degani nima degani? Islomimizga amal qilaylikda ana biz aziz bo'lamiz. Ana hurmatli bo'lamiz. Ana enegin hamma bizni yaxshi ko'radi.